Тряска. Tekis turib, tizzani ozgina silkitamiz, mayda mayda. Tomonlar ko'tarilib ketishi kerak emas. Endi качалка. Качалка da tizzaga o'tiramiz. Qorinni ichkariga bukamiz. Qorinni qayramiz. Qorinni ichkariga tortib olmaymiz. Qorinni qayramiz. И chap, o'ng, chap, o'ng, chap, o'ng. Bo'ksa bilan birga tezlashtiramiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yetadi. Тряска bilan качалка qilinishi haqida ozgina tushuncha berdim, xatolar haqida tushuncha berdim. Uyda bajaradiganlar shu narsalarga e'tiborli bo'linglar, qaytarib ko'ringlar. Agar xohlasanglar, qaysidir harakatni, o'rgatilgan harakatni videosini Instagramdan tashlasanglar, ko'rib beraman. U uchun onlayn o'quvchim bo'lishi shart emas. Именно Instagramda bepul joylangan video darsliklar qaytarib ko'rgan bo'lsanglar, qilib ko'rgan bo'lsanglar, o'shani videoga olib, videoni menga tashlasanglar, men sizlarga ko'rib beraman.